Allah'ım, yaratgan nimetlerin ne kadar güzel bulması. Qayta qayta maşallah desem ham kam. Qayta qayta iman keltirsem ham kam. Allah'ım, seni judayam yaxshi ko'raman. Meni o'zimni anglashimda va tavba qilishimga yana bir kun imkon berganing uchun alhamdulillah bo'lsin. Assalomu alaykum, mani samimiy kuzatuvchilarim. Yaxshimisizlar? Kuningizlar xayrli bo'lsin. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Sovuq tushib qolgani uchun malinali choy damladim o'zimga. Turmush o'rtog'im esa asalli choyni afzal ko'rdilar. Turmush o'rtog'im ishga jo'natib, bolalarimni uyg'otdim. Tirdingmi bola? Turing. Sabina shunaqa qattiq uxlaydi, uni uyg'otish ham qiyin. Agar tunda sochini kalga birov olib ketsa ham bilmaydi. Shuni aytyapman o'ziga. Gumorgan. Gumorgan. Xayrli tong deyapti. Turing bolam. Amir vokna. Etimni mazmuni. Jonim bolam man. Vokna. Amir. Bola jonim. Bu mahina ekan qovunlari bun yozda ekanda mana uje hosil beradigan paytda. Bolam tur, qovuningda suv qo'yishing kerak. Qara, qurib qopti. Mahina. Bolam mana, vokna. Hayotim mazmuni. Mana hayotim mazmunlari. Asarlarim mana. Ko'zmajolarim mana. Bu mahina bilan man. Bu mahinani taqinchoq. Kiyimlari har doim taxlangan turadi bolamni. Bu maktabi qachon boshlanishi, nima darslar o'tishi. Shu kitobni ko'p o'qiyman. Ichida bolajonlar uchun judayam ko'p zo'r ma'lumotlar bor. Barn degani shved tilida bola degani. Nafaqat kasalliklar, ovqatlanish, shamollash, bola parvarish, tarbiyasi, hamma narsa bor bu kitobda. Judayam zo'r kitob. Inshaalloh mana shu kitobdan va o'zimning tajribalarimdan bir post bo'lishaman. Gullarim, chiroylilarim, menga ertalabda xush kayfiyat bag'ishlayapti. Ertalabda o'tirib planlarimni tuzib oldim. Bugun nima ish qilishim kerakligini. Bugun uy ishlaridan oynalarni artish kerak, oynalar kir bo'lgan va kirlar yuvish kerak, quritish kerak, taxlash kerak, dazmollash kerak. Gullarni parvarishlashim kerak. Ikki xil taom pishirishim kerak. Bir xil salat qilishim kerak. Amirni doktorga olib borishim kerak. Pardalar kir bo'lgan, pardalarni yuvishim kerak, yangisini ilishim kerak. Yuvilgan pardalarni dazmollab olib qo'yishim kerak. Va yana qiladigan oilaviy ko'p planlarimiz bor. Buni video davomida bilib olasizlar inshaalloh. Menimcha hech bir ayol hammomga quruq qo'l bilan kirib quruq qo'l bilan chiqmasa kerak, chunki men masalan hammomga har doim kirganimda kir sop chiqaman. Chiqayotganimda esa kirlarni olib chiqaman, ya'ni qurigan kirlarni. Hozir bu kirlarni qurishga sop qo'yaman, chunki sushelka band, yana bitta sushelkaga oq kiyimlar ilib qo'yganmiz. Bu qora kiyimlar bilasizlar, kuniga kir yuvsam ham, kir quritsam ham baribir ulgurish qiyin. Endi esa pushti va och kulrang kiyimlarni birgalikda yuvaman. Maryamxonning sochlari o'sib ketgan. Atayni o'stiryapman. Bir yaxshi o'sib olsin, keyin chiroyli forma qilamiz. Momo qizim mani. Bolalarim nonushtaga kelgunicha men bu kiyimlarni taxlab turaman. Dazmollaydiganlarni kechqurun yopib qo'yaman. Bu video olinganida kuzgi ta'til edi. Bolalarimga shu sabab maktab, bog'chaga borishmadi.
uyda opalar bilan o'tirishdi. Kichik yoshdagi bolalarimga soat 10, 10:30 da mana shunday yengil nonushta tashkil qilib beraman. Uyimiz yonida mana shunday stadion bor. Ba'zi paytlarda chiqib, ko'p to'g'ri o'ynaymiz. Qoblamachoq o'ynaymiz bolalar bilan. Ba'zi paytlarda esa bolalarim o'zi chiqib o'ynab keladi. Boringlar stadionda o'ynab kelinglar deyman. Sport qilishadi qizlarim. Bolaligidan shu yerda chiqib, haftada 3-4 marta gimnastika mashg'ulotlarini qilishardi. Va bu videolarni barchasini Instagram sahifamga joylab kelganman. Qizlarim to'garak mashg'ulotlaridan tashqari ham o'zlari sport bilan shug'ullanishini oldindan, ular kichkinalik paytidan ham Instagramda storieslar orqali ko'rsatib borardi. YouTube'da mana endi ko'rsatyapman. Bugun inshaalloh qizlarim haqida yana boshqa videolar ham bo'ladi. Bunday sport mashg'ulotlarini yozda ham, qishda ham bajarishadi. Nafaqat jismoniy mashg'ulotlar, balki ruhiy mashg'ulotlar ham bilan shug'ullanishadi. Oldin gimnastikani juda ham yaxshi ko'rishardi. Shu sabab internetlardan musiqalar qo'yib, gimnastik mashg'ulotlarini qo'yib o'zlari o'rganishgan. Bundan tashqari Sabinani balet to'garagiga ham berganman. O'shanda u 6 yosh edi. 6-7 yosh edi. Hozir esa baletga qiziqmayapti. Bundan tashqari qizlarim muzda uchishga borishadi. Va eng yaxshi ko'rgan to'garaklaridan biri, ularga tankilar sotib olib berganmiz. Va qizlarim juda ham qiziqqani uchun adashmasam 4 yildan beri borishadi. Sayohatga bormasam ham shu bolalarim qiziqadigan to'garaklarga qimmat bo'lsa ham to'lab ularni berishga harakat qilaman. Tashqari farzandlarim suzishga ham juda qiziqadi va haftada 2 marta, agar juda ham imkonimiz bo'lmasa, vaqtimiz bo'lmasa, haftada 1 marta basseynga borishadi. Oilamiz bilan dadamiz ham juda ham yaxshi ko'radilar suvni. Ko'p ham basseynga boravermayman. Ko'proq dadasi boradilar. Mahina katta bo'lib qolgani uchun dugonalari bilan boradi. Sabina, Amir va Maryamni dadasi olib boradilar. Ular basseyndan och qolib kelishadi, shuning uchun men uyda ularga ovqatlar tayyorlab turaman. Ko'p ham bormayman basseynga, lekin ba'zida borib qolaman. O'sha borgan paytimda shunday kiyimlar bor, maxsus kiyimlar o'ranganlar uchun va o'sha kiyimlardan bemalol sotib olib foydalanishim mumkin. Qizlarim haqida hali yana gapirib beraman. Hozir men oynalarni artishim kerak va pardalarni yuvib, yangi pardalar ilishim kerak.
Bugün uyda dadamız yoqtirgan ko'p taomlar bo'ladi. Inshaalloh, masalan, olivye salatini juda ham yoqtiradilar, lekin biz unchalik yoqtirmaymiz. Buni aynan dadamız uchun tayyorlayapman. Ya'ni dadamız deganim bolalarim nomidan dadamız deb gapiraman, aslida turmush o'rtog'im. Hozir bu pardalarni almashtiraman. Yuviladigan bo'lgan bu pardalar. Hozir yechib, boshqa parda ilaman inshaalloh. Oldingi videolarimda parda almashtirganimga ko'p guvoh bo'lmagan bo'lsangizda, lekin pardalarni almashtirib turishim haqida aytganman va oq rangni yoqtirishimni ham bilasiz. Nima uchun pardalarni almashtirib turaman? Bunga sabab uydagi kayfiyatni o'zgartirish, qolaversa uyni yorug' va shinam ta'minlash, qolaversa pardalar unchalik qimmat emas Shvetsiyada va biz oddiy pardalar xarid qilamiz. Qimmat pardalar ham bor albatta, lekin men odatda sotib olgan pardalarim juda borsa, o'zbek so'mida 500 ming so'mga boradi xolos. Unchalik ko'p emas, 50 dollarga boradi. Juda borsa va men tez-tez almashtirib har xil pardalar ilishga harakat qilaman. Kalta pardani uncha yoqtirmayman. Ko'pincha uzun parda tutaman, lekin bu safar ushbu kalta pardamni anchadan beri ishlatmayotdim. Yuvib dazmollab qo'ygandim. Shuni hozir ishlatishni istadim. Chunki dadamizga bugun boshqacha kayfiyat bo'lsin degan maqsadda shuni tashkil qildim, lekin unchalik ham chiroyli chiqdi deb o'ylamayman. Ko'ramiz. Qizlarimga yoqmadi, lekin maqsad erkak e'tiborini jalb qilish. Buni ular tushunmaydi. Shuning uchun mayli qo'yaveramiz, bir kun turadi. Ertasiga almashtirib boshqa parda qilib qo'yamiz. Qizlarim muzda uch to'garagiga ketdi. Men endi ovqat sotib qo'yaman. Oldin qizlarim kichkinaligi uchun men billa olib borardim va unda chaqaloqim yo'q edi. Hozir Maryam tug'ilgandan beri qizlarim o'zi boryapti. Telegramdan shu videoni menga tashladi. Qaynatma sho'rva qilmoqchiman. Oshxonamni ko'rsatganman sizlarga. Bu yerda skorvorka, qozon, kastrullar bor va pastida kartoshka, piyoz qo'yadigan joy bor. O'sha yerda kartoshkalarimni o'sha yerda sabzavotlarni saqlayman. Oshxonam kichkina, shu sabab ko'p shkaflar yo'q. Imkon qadar narsalarni joylashtirishga harakat qilganman. Allohimga shukr. Mana shunday, mana kecha ko'rdinglar yangi oxirgi vlogimda shunaqangi katta uyimiz bo'lishiga qaramay, hali u uyni remont qilsak, hamma sharoitlarni qilsak, rostakasin maza uy bo'ladi de, rostdan ham. To'g'ri, ko'pchiligingiz havas qilib yozibsizlar. Qasr deb yozibsizlar, to'g'ri. Allohimga shukr. Juda ham o'zim ham yaxshi ko'raman uyimni. Hozir borib uyimda mazza qilib yashasam bo'ladi. Oshxonalari katta, erkin o'zim. Lekin shu yerda kichkina oshxonachada bo'lsa ham men hozir baxtliman. Va albatta u yerlarga borib yashash ham inshaalloh bo'ladi. Niyatimiz bor, lekin hozircha shu yerdamiz. Qachon ketishimiz noma'lum. Albatta agar ketadigan bo'lsak, sizlarga aytaman. 8 yildan beri Shvetsiyadaman va bu yerda ishladim. Yaxshi ishlarda ham ishladim. Qiyin ishlarda ham ishladim.
Xolas ishladim. Kunlik ta'tilga chiqqanim uchun Shvetsiya davlati menga 1.5 dollar hisobida pul to'ladi har oy. Nima uchun? Chunki men yaxshi ishda ishlaganim uchun, davlat ishida ishlaganim uchun menga yaxshi pul to'lashdi. Aslida onalik ta'tiliga chiqqan hamma ayolga ham buncha pul to'lamaydi. Agar yaxshi ishda, davlat ishida ishlagan bo'lsa, yaxshi soliq to'lagan bo'lsa, katta soliq to'lagan bo'lsa, albatta onalik ta'tiliga chiqqan ayolga yaxshi pul to'lashi mumkin. Lekin oddiy ishlarda ishlagan yoki umuman ishlamagan ayolga 500 dollarcha pul to'laydi xolos. Yoki undan ozgina ko'proq bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizlar ayrim savollar ham keldi. Buncha uy qurishga albatta pul kerak, mablag' kerak. Albatta juda ko'p pul ketgan, juda ko'p mehnat ketgan. Va hech qachon aytmayman men oson deb juda ko'p mehnat ketgan albatta oson bo'lmagan bu birdaniga qurilgan uy emas sekin asta yillar davomida hali tomini hali devorini hali ujoyini hali zinasini hali oynasini qilib sekin asta bitkizganmiz. Xullas bu yerda mani o'qishga huquqim bo'lsa ham o'zim oliy ma'lumotli pedagog psixologman va mana shu sohani davom ettirib bu yerda o'qib o'qituvchilik psixologlik qilishim mumkin. Bu sohada ishlasam menga Shvetsiya yaxshi daromad to'laydi. Masalan, oddiy o'qituvchilar 3000 dollardan 6000 dollargacha pul topishadi. Shvetsiyada hozir men aynan mana shu kasbimdan, ma'lumotimdan foydalanib ishlasam bo'ladi, lekin men o'qituvchilik qilishni istamayman. Chunki o'qituvchilik kasbini dadamni hurmat qilganimdan tanlaganman, chunki dadam juda ham o'qituvchi bo'lishimni istaganlar. Men xo'p deb o'sha dadamni hurmat qilganimdan pedagogika kollejiga o'qishga kirganman. Bundan tashqari mana o'sha sizlarga gapirib berganman hayotimda birinchi qismda birinchi turmushim shu xohishlariga ko'ra Toshkent davlat Nizomiy nomidagi universitetga o'qishga topshirganman va o'qishga kirganman. Xullas, mani o'zimni xohishim o'zi aslida pedagog bo'lish bo'lmagan, boshqa soha bo'lgan, lekin bu haqda alohida gaplashamiz. Buni bolaligim haqidagi vlogda gapirib beraman. O'qishga haqqim bo'lsa ham, men ozgina fursat o'qidim xolos, 6 oycha o'qidim xolos tilga. Shunday bo'lishiga qaramay harakat qilib, shved tilini o'sha odamlardan ko'chada gaplashib o'rganib, hozir shved tilida bemalol muloqot qila olaman. Ba'zida xato gaplar gapirib yuboraman, xato yozib yuborishim mumkin, lekin baribir ta'sir qiladi. Men Shvetsiyada ko'p muddat o'qimaganim uchun yaxshi zo'r bilaman deya olmayman tilni, lekin men ko'p muddat ishlaganman ham Shvetsiyada va o'sha ishlaganim uchun mana hozir menda pensiya uchun stajlarim bor. Alhamdulillah yaxshi daromad topganman va hozir menda ishlash tajribam bor va yana bemalol ish topib ketishim mumkin. Va Shvetsiyaga ko'chib kelganlar, shu yerda hujjat olib, yashash huquqini olgan oilalarga tavsiya qilamanki, albatta imkoniyatdan kelib chiqqan holda har bir inson o'zi hal qiladi, lekin mani tavsiya qilamanki, ishlagan yaxshi o'qigandan ko'ra ko'pchilik o'sha tashqaridan kelgan migrantlar Shvetsiya o'sha studentlarga pul yaxshi to'lashi hisobiga o'sha pul uchun ham o'qiydiganlar bor. Chunki ba'zi oilalar o'sha bolasi bo'lsa o'qishga bormasa, ishlasa yaxshi daromad topayotgani uchun davlat boshqa yordamlarni cheklab qo'yishi mumkin. Shuning uchun ko'pchilik ishlamasdan o'qiydi. Ham o'qishdan pul oladi, ham davlatdan pul oladi va shuni hisobiga yashab yuradi. Lekin men bunday qilmasdan ishlaganman. Alhamdulillah ishlab mashina oldim o'zimga. Mana uylari ko'rdinglar. Hammasi mehnatlar natijasi go'zallarim. Biz Stokgolmda emas, Stokgolmdan 1 soatlik uzoqlikda joylashgan kichkina bir shaharchada yashaymiz. Blogerligim haqida gapiradigan bo'lsam, 2017 yilda Instagram sahifa ochganman.
qiziqib ochganman. O'zi men Instagram nimaligini yaxshi bilmasdim. Keyin-keyin sekin kuzatib qizlarni, har xil profillarni, ya'ni o'zimiz sohamga yaqin bo'lgan sahifalarni kuzatib boshladim. Va mana shu sohaga yaqin, pedagogikaga yaqin har xil postlar yoza boshladim. Sekin-sekin odamlar qiziqib, like'lar ko'paydi, izohlar ko'paydi. Ko'plab ayol qizlarni menga nisbatan qiziqishi kuchaya boshladi. Men bu paytda reklamalarni bilmasdim. O'zimani ko'p obunachilarim konkurslardan emas, o'zi shu postlarimni o'qib, mehnatlarimni ko'rib qo'shilgan obunachilar va ularni kommentariyalari, qo'llab-quvvatlashlarini ko'rib, men juda ham motivatsiya olardim va yana yangi postlar yozishga harakat qilardim. Shunday qilib, yangi postlar yozib, yangi bilimlar ularga berish uchun o'zim ham o'rgana boshladim va hali ko'p narsani bilmasligimni ham o'shanda bilganman. Sekin-sekin shu sahifani olib borganman, lekin menda hech qachon bloger bo'laman deb, hamma blogerlarga pul to'lab, o'zimni reklama qilib, jurnalistlarga, har xil YouTube'dagi ko'rsatuvlarga pul berib o'zimni olib chiqmaganman. 2019 yilda yana obunachilarim ko'paydi. Yana agar men reklamalar berib, juda ham ko'p giveaway'da qatnashib, juda ham ko'p shu sahifaga pul sarflaganimda, hozirgacha mana sahifam juda mashhur bo'lib ketar edi va obunachilarim bundan ham ko'p bo'lardi, lekin men ko'p pul sarflamadim sahifam uchun va pullarimni uyimga sarfladim, ko'rib turibsiz uyimni, alhamdulillah. Men juda ham ekonom qiladigan ayolman. To'g'ri, oyda bir marta turmush o'rtog'imga gul oldirsam ham, lekin turmush o'rtog'imni pullarini, o'zimni pulimni juda ham tejab, joy-joyga qo'yib, rejalashtirib ishlatadigan ayolman. Har xil givlarga berib, mashhurlik uchun o'zimni o'zim ko'z-ko'z qilib unaqa qilmayman. Kerak emas. Ko'rsa ko'rsin odamlar, ko'rmasa yo'q, majburmas, to'g'rimi? Ovqatni sop qo'ydim, salat ham tayyor. Ozroq kofe ichib yo'lga chiqaman, chunki Amirni doktorga olib borishim kerak. Bugun nima uchun taraddud qilyapmiz? Bu haqda albatta yo'l-yo'lakay sizlarga gapirib beraman. Biz Amir bilan doktorxonaga keldik. Bizni doktorxonamiz mana shunda. Amir, bolajonim, kemang. Qaranglar, Shvetsiyada soat 3 bo'ldi. 3da mana shunaqa qorong'ulik, odamni ko'yni siqilib ketadigan havo. Bugun bilan shunaqa havo bo'ldi. Mayli. Allohim sabr bersin bizga. Yaxshi tomonlarini, yaxshi jihatlarini izlab yashayveraylik hayotni. Då struntar vi den. Då går vi över på den här istället. Så. Amirning qulog'i yaxshi, shunchaki 5 yoshli tekshiruvlarda qulog'i qolib ketganida, hamma yerini tekshirganida sog'lom bo'lganida, qulog'ini tekshiramiz deganda apparatni qulog'iga tiqamiz desa, yo'q deb ko'nmaganda sho'xligi uchun Shvetsiyada har bir bola har yili umumiy tekshiruvlardan o'tadi, ya'ni butun bir tanasini tekshirishadi doktorlar. Bu mani o'ylashimcha juda ham yaxshi, bolalarga bo'lgan juda katta e'tibor, tishidan tortib oyog'igacha tekshirishadi. Är du beredd nu då? Ja. Bra. Hör du något pip? Bra. Du kan nicka med huvudet så fort du hör om du vill istället för att peka. Hör du något pip nu då? Ja. Ja, bra. Är något nu? Ser det? Mm.
hörs det något nu då? Och vilket öra? Kan du peka på att det är piper? Bra! Duktig kille! Och nu då? Hörs det något nu? Kanalimga yangi qo'shilgan obunachilarim uchun mana bitta o'g'lim bor. Alloh umrini ziyoda qilsin. Inshaalloh sog'-salomat bo'lsin. Bizning baxtimizga o'g'limning ismi Amir, u 5 yosh va u Shvetsiyada tug'ilgan. Qanday deb yemaydina? Oy, fushitki, bu buni. Oğlum Şved ve İngiliz tillerde bemalol gaplaşa oladı, tushunadi. Özbek tilini ham tushunadi, lekin yaxshi gaplaşa olmaydi. Endi o'rgatyapmiz özbek tilini. Şükür Tamir. Yemek yedin ha? Bana bu gülle yakında ko'rsatgan edim, esingizda mi? Chiroyli bo'lib ochilib turibdi. Koma mirviske go harifro. Я из Казахстана. Фошек тик бобо. Кола фоглана. Йетте микке. Амир. Тамаша қилиб кетяпсизми? Анчадан бери мана олдимда юрмайди деб. Уйга келиб ювилган бардалар қуриб қолмасидан намлигида дазмонлаб олай дедим. Va ancha kech tushdi. Dadamiz hali ham kelganlari yo'q. Qo'ng'iroq qildim. Tezda boraman dedilar. Bugun bizni hayotimizga quvonch olib kirgan, hayotimizni chiroyli bo'lishida o'z hissalarini qo'shgan, bolalarimni meni baxtli qilgan inson, turmush o'rtog'imni tug'ilgan kunlari edi. Har yili turmush o'rtog'im tug'ilgan kunlarini juda ham katta bayram qilib, shamlarni yoqib, puflatib, tortlarni qilib bayram qilardik. Lekin bu yil shu 1-2 yillardan beri unaqa tug'ilgan kunlar qilmay qo'ydik. Oila a'zolarimizdan kimmi tug'ilgan kuni bo'lsa ham chiroyli xursandchilik bilan dasturxon ustida shukrona qilib, Allohga duolar qilib, minnatdor bo'lib shunchaki xursandchilik qilib nishonlaymiz. Unaqangi katta dabdabalar yo'q hozir bizda. Lekin farzandlarim har yili dadasiga o'zi to'plagan pullardan sovg'alar olar edi. Bu safar dadasi aytdilar, menga hech narsa sovg'a kerak emas, ogohlantiraman. Pullaringni o'zlaringa sarflanglar, menga hech narsa olmanglar, xafa bo'laman dedilar. Shuning uchun bu yil bolalarim dadasiga sovg'a olishmadi. Lekin men turmush o'rtog'im shirinliklarni juda ham yoqtirganlari uchun ularga bir ajoyib sovg'a uyushtirdim. Hey hey! Tomorrow! Shved tilida salom salom, xayrli tong deyapman. Biz hozir yo'l-yo'lakay tayyor ovqat sotib oldik. Xullas, meni YouTube orqali kuzatadigan aziz va samimiy kuzatuvchilarimga assalomu alaykum deb qolaman. Biz yo'ldamiz. Qizlar esa uyda qolishdi. Endi ular katta bo'lib qolishgan va o'ziga yarasha ishlari, qiziqishlari bor va dugonalari bilan bugun ko'rishmoqchi ekan. Mayli dedim va Amir, Maryam dadasi va men yo'lga chiqdik. Yo'l-yo'lakka shu manzarani sizlarga ham ilindim. Qaranglar go'zalligini. Allohimni yaratgan ne'matlari, mo'jizalari. Alhamdulillah. Mana shu chiroyli quyoshni, chiroyli tabiatni, ajoyib ob-havo, faslni, hamma-hammasini hayotimizda o'z o'rni bor. Bizni e'tiborimizni o'ziga tortadigan har bir go'zallik bizga energiya beradi. Ishoning. Masalan, men aytganman oldin ham tabiatdan, quyoshdan juda ham katta energiya olaman deb. Shuning uchun ham ko'p sayohatlarga chiqishni yoqtiraman va ayollarga buni tavsiya qilaman, chunki tabiat ayollarga juda ham katta energiya beradi. Ko'p-ko'p sayrga chiqinglar va yaqin atrofga sayohatga chiqib turinglar.
Biz hozir Shvetsiyada yashaydigan yana bir blogger ayol bilan ko'rishgani ketyapmiz. Bundan bir yil oldin bir qizni Instagramda sahifamda reklama qilib berganman. Ya'ni Shvetsiyalik blogger qizni. Hozir u qiz ancha-muncha tanilib qolgan. Va sizlar o'ylashingiz mumkin, o'sha qiz bilan uchrashasiz deb. Yo'q, u qiz ham menga taklif bildirgan, sizdan intervyu olmoqchiman, hayotingiz haqida gapirib bersangiz, video tayyorlamoqchiman deb menga taklif bildirgan, lekin men homiladorligim sabab xohishim bo'lmagan, hech kim bilan uchrashmaganman va u qizga ham yo'q deganman uchrashishga. Lekin bugun o'zim xolab shu YouTube'dan pishirgan pishiriqlarni ko'rib, bu qizni muomalasi juda ham yaxshi ko'rganim uchun shu qiz bilan uchrashishni istadim. Va uchrashimizda yana bir bahona, ya'ni turmush o'rtog'imga men sovg'a qiladigan sovg'ani aynan Shirin Dunyo kanaliga topshirgan edim. Hozir borganimizda hammasini ko'rsataman sizlarga. Sovg'alar juda ham ajoyib chiqqan va men bilardim shunday bo'lishini, chunki Shirin Dunyo kanaliga ishonganman. Bu qizni qo'li gulligini, juda ham mehnatkashligini, halolligini bilganim uchun ham oramizda Shvetsiyada 3 soatlik masofa bo'lishiga qaramay, mashinada dadamiz bilan yo'l oldik. Ko'rib turganingizdek, Amir ham savol beraverib boshimizni qotirib tashadi. Shunday qilib bordik. Hozir sizlarga Shirin Dunyoni ko'rsataman. Chunki u qizni hali hech kim ko'rmagan. Mana bu gullarni olmoqchi edim. So'lib qoladi deb olmadim. Shu yaxshi turadi. Mana eslab yuradilar. Mana bunisi juda ham rangi yoqdi. Lekin mana bu yerda ozgina bargi nima bo'lgan ekan. Sinosamniki. Qaysi biri yoqdi sizlarga? Shunisi yoqyapti menga. Yoki mana bunisi. Gullari chiroyli ekan-da. Yoki bunisi yaxshimi? Tanlamayman. Shuni ola qolaman. Baribir shu yoqyapti. Tadam. Mana sovg'alar. Turmush o'rtog'imga aynan eng zo'r sovg'a mana shu bo'ladi. Chunki shirinliklarni juda ham yaxshi ko'radilar, juda ham. Men o'zim ham qilib beraman, lekin o'zimiki bunaqa zo'r chiqmaydi, eksklyuziv. Ta'mi ham shunaqa zo'r, ko'rinishi ham zo'r. Gap yo'q, hammasi o'zimni ko'nglimdagidek chiqdi. Men lekin gullaringizga qoyil qoldim, ajoyib. Hammasi ochilib yotibdi, mana shunaqa kayfiyat berdi, mashallah. Gullari juda ham chiroyli ekan. Qaray, shu rangda olmoqchi edim-da. Keyin mana keyin bu rangni doim ko'ramiz. Bu do'konda chiroyli ekan, juda ham rangi boshqacha ekan deb. Yana bitta nima qildi? Bu qizlari, qaranglar, asalligini qizlarni. Jonim, sochlaridan. Sizga ham buni o'shanga keyin qanaqadir ko'z nimasi deb o'yladim. Suyam chiroyli ekan, qarab qoldim. Shunaqa maza qilib uni olib ketib, uyda yeymiz va yana hali ko'p kelamiz. 2 kun ichida
shuncha narsani pishirtirib kechasi bilan uxlatmay shirin dunyoni qiynaganim uchun men mehmondorchilikka bormayapman, shunchaki narsalarni olib siz bilan ko'rishaman xolos dedim. Uyingizga kirmayman desam ham qo'ymadilar. Kirmasligimga qo'ymadilar, lekin bizda vaqt yo'q edi mehmon bo'lib o'tirishga. Narsalarni shunchaki oldik, ko'rishdik va mana shunday farishta qizaloq bilan tanishdi. Glas yutgub glasmi? Glas olmadimi? Nima bu? Bu nima ekan? Bu ham pitsa shekilli. Pitsa emas. Koka shekilli, koka. Mancha. Koka. Bu diskoka. Lekin makaron turibdi. Makaron. Bu asal qizaloqchani Amirga o'xshatdim. Juda ham qosh ko'zlari Amirga o'xshar ekan. Allohim umrini ziyoda qilsin. Ilohim soliha ota-onasi orzu qilgan qiz bo'lsin. Assalom. Aliyaxon bilan yig'lab xayrlashdik. Assalom. Yana ko'rishamiz tez orada dedik. Men insonlarni ko'zidan bir qarashda bilaman qanaqa insonligini va juda ham xursand bo'ldim shunday insonlar bilan uchrashganimda. Sabinaxon kirlarni yoyguncha men yozgi kiyimlarni hammasini taxlab qo'ydim. Va orasidan shu choponchani topib oldik. Buni qaynona oyijonim Amirni to'yida sovg'a qilgan edilar. Maryamga juda ham yarashdi. Dadamiz ham keldilar va birga ovqatlandik, salatlarni yedik, shirinliklarni yedik va shunday o'yin tashkil qildik. Ko'z boylag'ich biz uyda ko'p-ko'p bunday o'yinlar qilib turamiz. Sabina g'irromlik qilyapti. Biz kuzatib turibmiz. Stolni ushlab o'zi aylanyapti. Amirni o'tirg'izishga qo'ymayapti. Imkon bermayapti Amirga. Shuning uchun biz bu o'yinda Amirni yutgan deb e'lon qildik. Shtraf sifatida Sabinani ko'zini bog'ladik. Ko'ramiz u kimni tutar ekan. Sabina meni tutdi. Ko'rib turganingizdek, hech kimni tuta olmayapman. Ko'zimni shunaqa qattiq bog'lab tashabdilar. Hech kimni tutish iloji bo'lmadi. Men yutqizdim. O'zi har doim oilamizda kimni tug'ilgan kuni bo'lmasin, chiroyli kiyinib olishni xohlar edim. O'zim ham, qizlarimga ham bir xil kiyimlar olib kelib tashkil qilardim. Lekin bu safar dadamiz kech qolganlari uchun, vaqtida kelmaganliklari uchun kayfiyatim tushib ketdi va dadamizni shu yo'l bilan jazoladim. Endi keyingi safar bizni chiroyli bo'lib o'tirishimizni istasalar, o'zlari ham vaqtida kelishni o'rganishlari kerak. Alhamdulillah shu kunlarga yetkazganiga shukr. Shu yoshda yana birga bo'lganimiz uchun ham shukr. Allohim shu insonni bizga yaqin qilganiga shukr. Farzandlarimga ota, menga turmush o'rtoq qilganiga shukr. Turmush o'rtog'im ichmaydilar, chekmaydilar. Allohi doim Allohi yo'lida biz uchun duodalar, biz ham ular uchun duoda bo'ldik. Alhamdulillah.
Mana sizlar bilan yana bir xursandchilik onlarimizni bo'lishdim. Kuzatganingiz uchun Alloh rozi bo'lsin. Nafaqat xafagarchilik kunlarim, balki xursandchilik kunlarimizni ham guvohi bo'ldingiz. Va shu oilam uchun duo qilib qo'yinglar. İnşallah hamma baxtli bo'lsin va hamma qatorida biz ham baxtli bo'laylik. İstaganingizcha izohlarda duolar qoldiring va bu uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlar bilan yana ko'rishguncha deb qolaman. Oldinda meni tug'ilgan kunim kutyapti. Yana bir oz fursatlardan keyin hademay meni tug'ilgan kunim, ya'ni shukrona kunim. İnşallah yana bir xursandchilikni sizlarga bo'lishamiz. Yana ko'rishguncha sog' va omon bo'linglar. Xayr.